ekspertlik yordami mana shu mamlakatni yadroviy infratuzilmasini 19 ta turli yo'nalishlari bo'yicha baholashdan iborat. Asosan endi MAGATE bilan O'zbekistonni o'rtasida bir-birida majburiyat yo'q. To'g'ri, a'zolik majburiyatimiz bor, boshqa shunga o'xshagan majburiyatlarimiz bor. Ularning asosiy maqsadi bizga yordam berish. Hozirgi paytda o'sha O'zbekiston hududida qurilish rejalashtirilayotgan AESni bosqichlari qayerda to'xtab turibmiz? Xalqaro hamkorlar bilan aytaylik, muzokaralar qay bosqichda to'xtab turibdi yoki qay bosqichda davom etyapti? Shartnoma imzolashga tayyor bo'lgandan so'ng u imzolanadi. Hozirgi holat bizda muzokaralar hali davom ettirilmoqda. 2021-yilda O'zbekistonning milliy yadro infratuzilmasini ekspertlik missiyasidan o'tkazish maqsadida Xalqaro atom agentligi mutaxassislari O'zbekistonga tashrif buyurishi kutilmoqda. Ana shu missiyadan oldin esa ayni paytda videokonferens aloqa tarzida yana bir missiya tashkil etildi. Biz bugun shu to'g'risida Uzatom agentligi boshqarma boshlig'i Shavkat Abdukomilov hamda Abbos Odilovlar bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana hozirgina aytib o'tganimizdek, biz missiyaga tayyorgarliklar olib borilayotganligi va missiya oldi missiyasi o'tkazilganligi to'g'risida ma'lumot berdik, lekin bu narsa keng ommaga nimani anglatadi? Shavkat aka, ayta olasizmi, pre-INIR missiyasi o'zi nima? Katta rahmat Alisher aka. Demak, O'zbekiston Respublikasi o'zini hududida ilk bor atom elektr stansiyasini qurishini inobatga olgan holda Xalqaro atom energiyasi agentligi MAGATE tomonidan, demak, yordam ko'rsatish bo'yicha keng ko'lamli, demak, chora-tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Mana asosiy yordamlardan bittasi bu, demak, mana shunaqa atom energetikasiga ilk bora qadam qo'yayotgan mamlakatlarga ularni milliy yadroviy infratuzilma holatini baholashda, demak, ekspertlik yordamini ko'rsatishdan iborat hisoblanadi. Ana bu ekspertlik yordami mana shu mamlakatni yadroviy infratuzilmasini 19 ta turli yo'nalishlari bo'yicha baholashdan iborat. Bunga mana asosiylari qilib sanab o'tadigan bo'lsak, demak, milliy pozitsiyasi, yadroviy xavfsizlik bo'yicha olib borilayotgan ishlar, qonunchilikni takomillashtirish bo'yicha, yadroviy qurolni tarqatmaslik bo'yicha kafolatlar, kadrlar tayyorlash masalasi, bundan tashqari, demak, atom elektr stansiyasini qurish maydonchasini aniqlashdagi soha, bu energiya tizimini tayyorgarligi, sanoatni tayyorgarligi, ushbu loyihaga, demak, stakeholder deydi, jamoatchilik ham kiradi, bunga davlat organlari ham kiradi, bunga qaysidir, demak, NNO deymiz, shu tashkilotlar kiradi. Mana shularni qanchalik bunga jalb etilganligi masalalari, xaridlar masalalari, например-da, там boshqaruv masalalari. Mana shu 19 xil, demak, yo'nalish bo'yicha qay darajada turgani va qaysidir sohada qanaqadir, demak, kamchiliklar bo'lsa, keyinchalik bu katta, demak, mablag'larga yoki boshqa salbiy oqibatlarga olib kelmasligi uchun oldindan nima joyda nima ishlar qilish kerak, qanaqa chora-tadbirlar amalga oshirish kerakligi bo'yicha o'zini ekspertlik bahosini va tavsiyalarini berishga, demak, mo'ljallangan missiya. Asosiy maqsadi shu. Va mana shu missiyani o'tkazish uchun u MAGATE mutaxassislari o'zini mutaxassislari hamda xalqaro ekspertlarni jalb etadi. Bu juda ham katta jarayon, bu katta tadbir hisoblanadi O'zbekistonga kelib buni o'tkazish va buni o'tkazishdan oldin har bir mamlakat shu ekspertlik missiyasini buyurtma qilgan mamlakatlar o'zini o'zi baholash hisobotini tayyorlab, demak, mana shu 19 ta yo'nalish bo'yicha mana har bitta vazirlik idora nima qilgan, shu kungacha qanaqa normativ hujjatlarga egamiz, qanday bu yo'nalishlardagi tizim qanday qilib yo'lga qo'yilganligi bo'yicha, demak, o'zini baholab taqdim etishadi. Mana mana shu taqdim etgan hisobotimiz bo'yicha, demak, INIR oldi missiyasi o'tkazildi. Men yana bir narsaga urg'u bermoqchi edim. Bizda bitta missiya emas, ikkita missiya o'tkazildi aslida. Birinchi missiya bu o'sha o'zini o'zi baholash hisobotini
demak qo'llab-quvvatlash, uni yordam berish, kamchiliklarini ko'rsatib o'tishga qaratilgan missiya edi. Bu bizda 9-dan 11 noyabrgacha bo'lgan 3 kun davomida amalga oshirildi va bu missiyada barcha shu atom energetikasi bo'yicha infratuzilmani rivojlantirishga, uni takomillashtirishga demak jalb etilgan vazirlik idoralaridan xodimlari ishtirok etishdi. Ikkinchi missiya bu уже 12 noyabrda o'tkazildi va bu missiya уже INIR oldi missiyasi hisoblanadi. INIR oldi missiyasining asosiy maqsadi bo'lajak INIR missiyani o'tkazish tadbirlari bilan bog'liq. Bu demak o'sha kun tartibi, yo'nalishlar, qaysi kuni qaysi yo'nalish bo'yicha demak mana boyga aytgan 19 ta yo'nalishlarning qaysi birini ko'rib chiqilishi, qaysi vazirlik idoralariga borib, demak, u yerda tashriflar amalga oshirilishi, suhbatlar o'tkazilishi, mana mana shu grafiklarni ko'proq kelishish, bu yerda ko'proq protokol tadbirlar, protseduralar gaplashiladi. Mana shu pre-INIR missiyasi deb atayapmiz. INIR oldi missiyasini o'tkazilishi, umuman mana shuni tashkil etilishligi qanchalik ahamiyatga ega? Misol uchun energetiklar uchun, xususan atom mutaxassislari uchun O'zbekistondagi. Bu juda ham to'g'ri savol. Mana misol uchun yangi mamlakatda shu atom energetikasiga kirib kelayotgan mamlakat o'zida birinchi marta shu yo'nalishda qanaqadir ishlarni amalga oshirib kelmoqda. Mana birinchi ish bu, demak, bo'lajak vendor shu texnologiyalarni yetkazib beruvchi mamlakat tashkilotlar bilan demak, shartnoma shartlarini gaplashganda, undan tashqari kelajakda mana mana shu atom elektr stansiyasini qurish bilan bog'liq bo'lgan barcha jarayonlarda, demak, birinchi o'rinda xavfsizlikni ta'minlash. Ikkinchisi bu, demak, zarur bo'lgan qonunchilikni shunga tayyorlash. Undan tashqari bo'lajak mana shu atom elektr stansiyasini boshqarish uchun kadrlarni tayyorlashda. Bular hammasi birinchi o'rinda xavfsizlik. Ikkinchi o'rinda iqtisodiy tomoni bo'yicha, demak, ahamiyati juda ham katta bo'lgan masalalar hisoblanadi. Va bu yerda biz faqatgina vendor bo'lgan tashkilotdangina axborot olib, uni tavsiyalarini emas, balkim butun jahonda, demak, eng shu sohaga jalb etilgan, shu Rossiya texnologiyalarini yaxshi tushunadigan, atom energetikasini rivojlantirish bo'yicha ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan mutaxassislar, olimlar O'zbekistonga kelib, demak, qaysi sohada nimani rivojlantirish kerak, qaysi chora-tadbirlarni qaysi vaqtda amalga oshirish kerak, qaysi turda kech qolishliklar bor bo'lsa, shuni zudlik bilan, demak, ustranenie deydi, buni, demak, bartaraf etish bo'yicha o'zini tavsiyalarini berishadi va birgalikda buni natijasi bo'yicha action plan deydi, chora-tadbirlar dasturi ishlab chiqilib, mana mana shu chora-tadbirlar dasturi bo'yicha mamlakat o'zini yadroviy infratuzilmasini talab etiladigan darajaga olib chiqadi. Talab etilgan darajaga olib chiqqanda bizni kelajakda уже ishonch hosil qilishimiz mumkin, shu bizani stansiyamiz ishlash uchun xavfsiz infratuzilma tashkil etilgan, barcha jarayonlar, demak, o'zini mantiqiy, demak, uzviyligi hammasi qilingan, barcha, demak, qonunchilikda kerak bo'lgan narsalar hammasi bajarilgan va keyinchalik texnologiyalar yetkazib beruvchi tashkilot bilan, misol uchun, muloqotlar davomida shartnoma shartlarini muhokama qilishdi. Bo'lishi mumkin bo'lgan kamchiliklarni oldini olib qo'yilgan bo'ladi. Va bu keyinchalik qanaqadir hozir qilib qo'ymasa, keyinchalik bir chiqimlarga, mablag'lar ishlatilishiga olib kelish bo'lgan narsalar oldindan, demak, bizni bilib turib, уже shularni bartaraf qilib, hozirdan, demak, proyektni to'g'ri yo'lga, iqtisodiy, demak, samarador yo'nalishda olib ketishga muvaffaq bo'lamiz. Bu asosiy maqsad shundan iborat. Abbos aka, mana shu milliy yadro tizimimizni, infratuzilmalarni tadqiq etishni maqsad qilayotgan mana shu missiyada kutilayotgan missiyani beriladigan bahosi, undagi natijalar O'zbekiston uchun qanaqa huquqiy kuchga ega bo'ladi? Bu narsalarga albatta misol uchun bo'ysunish yoki ularni bajarishlik majburiyatini oladimi O'zbekiston? Anshar aka, katta rahmat savolingiz uchun. Avvalambor bu yerda majburiyat degan endi O'zbekiston bilan MAGATEni o'rtasida majburiyat degan nima bo'lmaydi bu holatda, INIR missiya holatida. MAGATEga 94-yildan beri a'zomiz. Endi shu a'zolik davrida bular bizga asosan nafaqat bu yadro energetika yo'nalishi bo'yicha, boshqa yo'nalishlar bo'yicha ham yordam ko'p yordam beradi. Misol
meditsina, tibbiyot deymiz, qishloq xo'jaligi, yana shunga o'xshagan boshqa nimalarga yo'nalishlarda juda katta yordam beradi. Endi mana o'z atom tashkil topgandan beri davlatimiz rahbarining shu atom energetikasini rivojlantirish maqsadida qilingan birinchi qadamlarini endi nima deysiz, biz mevasi bo'lsak, shu mevani chiroyli qilib o'stirib berishda ular yordam beradi. Bizni menga majbursan, bunga majbursan demaydi. Asosan endi MAGATE bilan O'zbekistonning o'rtasida bir-birida majburiyat yo'q. To'g'ri, a'zolik majburiyatimiz bor, boshqa shunga o'xshagan majburiyatlarimiz bor. Ulardan asosiy maqsadi bizga yordam berish. Mana O'zbekiston atom energetikasini, atom stansiyasini qurmoqchi ekan. Shakildagi aytib o'tdilar, 19 ta infrastruktura yo'nalishi bor. Buning asosiy maqsadi nima? Mana O'zbekiston atom stansiyasi qurishga tayyormi, yo'qmi degan masala bor. Endi bu masalani ko'rib chiqish uchun biz o'zimiz O'zbekistonda ham mutaxassislar bor, undan tashqari chet ellik mutaxassislar bor. Endi bu dunyo miqyosida rivojlanayotgan sohada, biz ham endi kirib keldik bu narsaga. To'g'ri, endi oldindan bo'lgan bizda mana isledovetskiy deydi, tadqiqot reaktori bor bizda. Bu sohada bizda tajriba bor, yo'q emas. Lekin dunyo miqyosidagi tajriba bizga ziyon qilmaydi. Shuning uchun biz MAGATEdan yordam so'raymiz. MAGATE mana shu joyda ancha yordam beradi. O'zbekiston Respublikasi ushbu missiyani o'zi buyurtma qilib, iltimos qilib so'ragan. O'z paytida 2019-yilda, demak, hukumat tomonidan murojaat bo'lgan MAGATEga mana shu missiyani O'zbekistonda o'tkazib berish bo'yicha. O'zi MAGATEni 30 nafarga yaqin shunaqa ekspertlik missiyalari va konsalting xizmatlari mavjud. Shulardan biri bu INIR missiyasi va bu INIR missiyasini o'tkazilishi bu davlatni o'zini buyurtmasi asosida iltimosiga ko'ra o'tkazib beriladi va uning natijasida MAGATE tomonidan tavsiyalar beriladi. Bu tavsiyalarni mamlakat oladi va bajaradimi yoki bajarmaydimi bu mamlakatning o'zini ishi. Lekin ular tavsiya bergandan keyin действительно bu ertaga shu mamlakat yadroviy infratuzilmasi yaxshilanishi mamlakat uchun kerak bo'lgani uchun ham demak shunaqa tavsiyalar beriladi. Buni amalga oshirish mamlakatni o'ziga bog'liq. Menimcha har bitta tavsiyasi, har bitta talab agar bo'ladigan bo'lsa, talabi hammasi qondiriladi. 100% bu yerda demak o'sha MAGATE tomonidan ishlab chiqarilgan normativ qoidalar, ularni tavsiyalari asosida biz demak o'zimizning loyihamizni amalga oshiramiz. Ana buni biz sraz oldindan aytib qo'yishimiz kerak. Undan tashqari MAGATEda o'zini majburiyat yuklaydigan misol uchun missiyasi bor. Bu misol uchun yadro qurolini tarqatmaslik bilan bog'liq bo'lgan. Bu demak yadroviy materiallarni hisobi va auditi masalasi. Qancha yuritilyapti, pre-INIR uni qatdan qatga tam o'tkazilishi, shular bo'yicha misol uchun AES degan missiyasi bor. O'ttigi talablar misol uchun majburiy. Abuttigi talablar bular talab emas, tavsiyalar. Вот shu tavsiyalarni lekin O'zbekiston Respublikasi 100% to'liq amalga oshiradi. Ana mana shu missiyaning natijasi bo'yicha, demak, imzolanadigan chora-tadbirlar rejasini biz to'liq amalga oshirib, buni ham alohida hisobotini beramiz. Yana bitta narsada bu INIR missiyasining natijasi keyinchalik MAGATEning rasmiy saytida e'lon qilinadi va bu respublikani boshqa mamlakatlar oldidagi mana o'zimizning yadroviy energetika dasturimizni qanchalik shaffof qanchalik ochiq shaklda amalga oshirayotganimizni ko'rsatadi. Ixtiyoriy ekspert, ixtiyoriy xohlovchi MAGATEni saytiga kirib, bizani respublikamizdagi yadroviy infratuzilmani rivojlanganlik holati bilan tanishishga imkoniyatga ega bo'ladi. Bemalol kirib, qaysi sohada nimalar amalga oshirilgan, qaysi sohamiz qanaqa bahoga, demak, baholanadi. Bu yerda 3 ta baho qanaqadir katta qanaqadir amalga oshirish kerak bo'lgan ishlar, ikkinchisi unaqa katta bo'lmagan ishlar, chora tadbirlar amalga oshirish yoki chora tadbirlar amalga oshirish talab etilmaydi degan 3 ta baho qo'yiladi va demak, ozgina tavsif beriladi, nima ishlar qilingan, nimalar mavjud va bu bizni dasturimizni boshqa mamlakatlar oldida qanchalik shaffofligimizni biz ochiq-oydin ko'rsatib turamiz. Mana bu qilingan, bu qilingan, bu qilinadi, bu bo'yicha bunaqa chora-tadbirlarimiz bor, bu bo'yicha bu ishni amalga oshiramiz. Ularni qilib bo'lganimizdan keyin biz yana alohida hisobot bilan kiritib, mana barcha tavsiyalar bo'yicha mana ishlar amalga oshirdik va o'zimizning infratuzilmani o'sha talab etiladigan darajaga olib chiqdik. O'zi bu yerda
asosiy etaplar degan uni alohida bir yo'riqnomasi bor MAGATEni. 3ta etapdan iboratdi. Birinchi etap bu o'sha mamlakat o'zida atom energetikasini rivojlantirish bo'yicha qaror qabul qildi degan. Ikkinchi etap bu mamlakat uzi shu atom elektr stansiyasini qurish bo'yicha shartnomani imzolashga tayyor degan etap. Va uchinchisi mamlakat o'sha qurib bo'lingan atom elektr stansiyasini foydalanishga topshirish etapi. Biz MAGATEga murojaat qilganimizda birinchi etap, demak, qaror qabul qilib bo'lingan, qurish bo'yicha, ikkinchisi mana hozir shartnomani imzolashga tayyor bo'lib turgan paytimiz. Mana shu etapga doir bo'lgan talablar darajasiga infratuzilmani olib chiqish bo'yicha mana missiyani o'tkazishni so'raganmiz. Xudo xolasa 2021 yilning birinchi yarim yilligida bu, demak, o'sha koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq bo'lgan, demak, sharoitga qarab, demak, biror bir bitta sanada, demak, bu amalga oshiriladi. Ekspertlar kelib, 2 hafta davomida mana mana shu bo'yicha hisobotlarni eshitishadi. Bizani normativ huquqiy hujjatlar bilan tanishib chiqishadi. Vazirlik idoralari xodimlari bilan birga-bir, demak, yuzma-yuz muloqot qilib, demak, o'z bahosini berib, bu bo'yicha atchot, hisobot MAGATE saytida rasman e'lon qilinadi. Ko'pincha jamoatchilik muhokamasida atom energetikasi va umuman atom elektr stansiyasining qurilishi bilan oid bo'lgan xabarlarga salbiy munosabat bildiriladi. Bu narsa ayniqsa O'zbekistondagi internet foydalanuvchilar orasida ko'p uchrayapti. Bunga qanday munosabat bildirasiz? Bu nimani oqibatida shunaqa narsa yuzaga kelyapti? Alisher aka, bu sohada juda to'g'ri, demak, gap aytdingiz. Bu jamoatchilikda, demak, mana mana shu fikr shakllanishida jamoatchilik bilan ishlash kerak. Shu maqsadda 2019 yil 15 may kuni mana mana shu hozir biz gaplashib suhbat o'tkazayotgan xona bu bizada atom texnologiyalari axborot markazida hozir o'tirmiz. Mana shu axborot markazi tashkil etilgan. Bu axborot markazida biz, demak, xohlagan xohlovchilarni, demak, kelib, ularga, demak, atom energetikasi bo'yicha tushuncha berish, atom energetikasini rivojlantirish bo'yicha hozir amalga oshirmoqchi bo'lgan loyihamiz to'g'risida ma'lumot berish. Bu yerda maktab o'quvchilari yoki qaysidir oliy ta'lim muassasalari talabalari uchun ko'plab har xil tadbirlar o'tkaziladi. Va mana shu tadbirlarda biz, demak, tinglovchilarga atom energiyasi o'zi aslida bu nima, uni xavf-xatarlari mavjud, mavjud emasligi, bu ertaga O'zbekiston Respublikasiga nima berishi, hozirgi etapda loyihamiz qaysi bosqichdaligi bugungi kunda, undan tashqari atom energiyasidan nafaqat energetika yo'nalishida, noenergetik yo'nalishli. Bu, demak, yadro meditsinasi, yadro tibbiyoti yoki qishloq xo'jaligida yadroviy texnologiyalardan foydalanish sohasi yoki ilm fanda yadroviy texnologiya, yangi materiallarni ishlab chiqarishda yadro texnologiyalardan foydalanish, ta'limda, допустим, yadro texnologiyalaridan foydalanish. Mana shu sohalarda ma'lumotlar beriladi. Shu sohada, demak, mana shu axborot markazimiz orqali biz keng jamoatchilik bilan ishlashga harakat qilib kelmoqdamiz. Bor aniqani. Bizni sразу aytamiz, mana atom energiyasidan foydalanish to'g'risidagi qonunimiz bor. Shu qonunning asosiy prinsiplaridan bittasi etib, bu aholini turli xil, demak, insonni kelib proyekt bo'yicha, loyiha bo'yicha yoki atom energetikasi bo'yicha xohlagan informatsiyasini, axborotini olish anaqasi huquqi berilgan. Bemalol kelib, biz ochiqmiz bu sohada. Nima savollar bo'ladigan bo'lsa, hammasiga, demak, bugungi kundagi ma'lumotlarimizdan kelib chiqib, hozirgi bosqichdagi, demak, yetib kelgan natijalarimizdan kelib chiqib, hamma, demak, axborotni berib kelmoqdamiz. Demak, so'nggi savolimda yana bir narsani so'ramoqchi edim. Ko'pchilikka bu qiziq. Hozirgi paytda o'sha O'zbekiston hududida qurilish rejalashtirilayotgan AESni bosqichlari qayerda to'xtab turibmiz? Xalqaro hamkorlar bilan aytaylik, muzokaralar qay bosqichda to'xtab turibdi yoki qay bosqichda davom etyapti? Umuman qurilish maydonchasi bo'yicha yana qanday ma'lumotlar ommaga ochiqlandi? Endi oldingi ochiqlangan ma'lumotlar mana bu o'sha paytda biz ustuvor maydoncha va potensial maydonchalarni aniqlash bo'yicha ishlar yakunlanganini aytib o'tgan edik. Ya'ni bizada Davlat geologiya qo'mitasi va O'zgashqilichi davlat unitar korxonasi tomonidan bittasi Jizzax viloyatida, ikkinchisi Navoiy viloyatida muhandislik qidiruv ishlari amalga oshirilgan edi.
va ushbu qidiruv ishlari natijalari bo'yicha 7 ta potensial maydoncha aniqlangan bo'lib, ular bir-biri bilan solishtirilgan edi va solishtiruv natijasi bo'yicha atom energetikasini rivojlantirish bo'yicha davlat komissiyasi va uzatma agentligini ilmiy va ekspertlik kengashini, demak, qo'shma yig'inida, demak, barcha ekspertlar, olimlar, vazirlik idoralarining mutaxassislari bilan birgalikda ko'rib chiqilib, demak, qaror qabul qilingan. Bu, demak, Jizzax viloyatining Forish tumanida joylashgan Tuskan ko'li yonidagi maydonchani ustuvor maydoncha qilib belgilash, demak, bo'yicha qaror qabul qilingan. Va buni belgilanishi sababi ushbu maydoncha MAGATE tomonidan hamda Rossiya Federatsiyasining norma va qoidalari asosida O'zbekistonda hali atom energetikasini maydonchalar aniqlash bo'yicha o'zini norma qoidalari mavjud emas va hukumatlararo bitimga muvofiq ushbu loyihani amalga oshirishda Rossiya Federatsiyasi normalaridan foydalanish to'g'risida bitimda fikras etib o'tilgan shu yo'nalish va shu sababli demak MAGATEni tavsiyalari va Rossiya Federatsiyasi normalari bo'yicha demak исключающий фактор deydi. Umuman mumkin emas, taqiq deydigan faktorlar va neblagoприятный. Bu demak mumkin, lekin lучше unaqa-anaqani ishlatmagan yaxshi degan faktorlar bo'yicha demak baholangan. Va demak tanlangan maydonchamiz bu juda ham unikal dunyoda. Unaqa maydonchalar o'zi kam uchraydi. Umuman taqiq deydigan faktorlar yo'q. Bu ya'ni 9 ballik zilzila bo'lgan uchastkalar, aktiv razlomlar bor bo'lgan uchastkalarda mana bunaqa anaqalar o'tdi mavjud emas. Ikkinchisi bu neblagoприятный faktor bu suv, yer osti suvlarini nisbatan balandlik 6 metrdan keyin suv chiqishi bu demak muhandislik chora tadbirlari bilan bemalol yechiladigan masala. Suv o'sha yer osti gruntlarini suvlarini demak pasaytirish bo'yicha chor tadbirlarni bemalol oshirish mumkin. Demak mana mana shu maydoncha bizda hamma boshqa konkurent raqobat bo'lgan maydonchalardan ko'ra ustuvor bo'lgani uchun buni ustuvor maydoncha deb belgilanadi. Lekin ustuvor maydoncha deb belgilanishi maydoncha bo'ldi, tanlandi. Bu oxirgi demak yakuniy bir so'z degani emas. Maydoncha tanlangan hisoblanadi, faqatgina ushbu sohadagi vakolatli demak, yadro va radiatsiya xavfsizligi uchun vakolatli va nazorat qiluvchi organ tomonidan ruxsatnoma berilgan. O'zbekiston Respublikasida bu organ sanoat xavfsizligi davlat qo'mitasi hisoblanadi. Sanoat xavfsizligi davlat qo'mitasi o'z vakolatlari doirasida, demak, mana shu maydonchada amalga oshirilgan muhandislik tadqiqot qidiruv ishlari, AESni bo'lajak loyihasi, ushbu AESni ertaga xavfsizligini обоснование asoslantiruvchi demak hujjati da undan tashqari atrof muhitga shu loyihani ta'siri qurilish davrida va faoliyat davrida ertaga AES faoliyati davrida atrof muhitga qanday ta'sir bo'lishi va именно shu hujjati doirasida jamoatchilik eshituvlari natijalari bitta material qilib demak kiritiladi. Kiritilgandan keyin demak sanoat xavfsizligi davlat qo'mitasi tomonidan o'rganib chiqilib yakuniy xulosa beriladi. Agar ular tomonidan demak ruxsatnoma berilsa maydoncha tanlangan deb hisoblanadi va bu maydonchada keyinchalik o'sha qurilish ishlari amalga oshirilish boshlanadi. Bu demak bizda maydoncha yo'nalishidagi ishlarimizni undan tashqari demak mana pandemiya sharoitiga qaramasdan O'zbekiston Respublikasi va o'sha hamkor tashkilotimizni vendor bo'lajak o'sh texnologiya yetkazib beruvchi tashkilot tomonidan tuzilgan ishchi guruhlar o'z ishini to'xtatmadi. Barcha kontaktlar bizda onlayn rejimga o'tkazildi va demak o'sha masofaviy shaklda demak shartnoma shartlarini muhokama qilish davom ettirilmoqda. Demak, qaysidir shu shartnoma moddalari bo'yicha hozir nima deydi, intensiv shaklda demak bizda muzokaralar olib borilmoqda. Shartnoma imzolashga tayyor bo'lgandan so'ng u imzolanadi. Hozirgi holat bizda muzokaralar hali davom ettirilmoqda. U pozitsiyalar yaqinlashib, demak, aniqroq tushuncha hosil bo'lib, shartnoma tayyor bo'lganda imzolashga u imzolanadi. Abbos aka, Shavkat aka, mazmunli suhbat uchun minnatdorchilik bildirib qolaman. Ishlaringizda belgilab qo'yilgan mana shu vazifalarda muvaffaqiyat tilayman. Katta rahmat. Salomat bo'ling.